Yaşırmayman, tekstil sohasida biznes yürütüş men uchun har doim orzu bo'lgan. Lekin ishbilarmonlik muhitiga ta'sir etuvchi salbiy omillar yoki bo'lmasam byurokratik to'siqlar bu rejamga xalal berardi. To'g'risi, men hattoki bu orzuimni tashqariga chiqarishga ham qo'rqardim. Nazarimda bunday holat bitta menda bo'lmagan. İlgari bize tadbirkorlikda fayda topishni yoki bo'lmasa ko'proq fayda olishga qo'rqardik. Bir tomondan olib qarasak, hozirda qancha ko'p ishlasang, ko'p fayda topsang, u saniki, ya'ni tadbirkorniki. Oldin biz oladigan paxta bitta davlat korxonasi shu paxta sanoati tomonidan faqat sotilardi. Juda ham qiyin bo'lardi, paxta sifati, narxi, uni olish juda ham qiyinchiliklar tug'dirardi. Hozir klasterlar bilan oradan doğru bir zor hali bitimler tuzup özümüzde gerekli özümüzü işlep çıkarışımızı doğru keladigan sifatdagi paxta tolasini olish imkoniyatini verdi. Qog'ozda qolgan g'oyalar, aytilmagan tashabbuslar, tasavvurdagi yutuqlar o'tgan yili prezidentning tadbirkorlar bilan muloqotidan so'ng yana jonlandi. Bugun mamlakatda davlat va biznes o'rtasida samarali muloqot shakllandi. Bu har bitta tadbirkor uchun kuch, har bitta tadbirkor uchun yuksak e'tibor degani. O'tgan yili prezidentimizning tadbirkorlar bilan bo'lgan birinchi ochiq muloqotiga bugun mana ro'parasi 1 yil bo'ldi. Lekin o'sha uchrashuv hali ham kechagidek esimda. Ya'ni 6 soatdan ortiq davom etgan ochiq muloqot haqiqatan ham ochiq va chin dildan bo'lgan. O'sha 1 yil oldin prezidentimizning biz tadbirkorlarga, ya'ni keng sohamizda butun tadbirkorlarga bergan imkoniyatlari mana 1 yil ichida o'z sohamizda juda ham ko'p rivojlanishimizga juda ham ko'p natijalarni ko'rsatdi desam adashmagan bo'lardim. O'zimizni to'qimachilik sanoatida yakkol korxonamiz hisobida etadigan bo'lsam, mana o'tgan yilgiga nisbatan ishlab chiqarish hajmi 2 barobarga oshib, eksport raqamimiz 2 barobarga oshgan. Bu biz tadbirkorlarga o'z sohamizni yanada kengaytirishga, qo'shimcha ishchi kuchini yaratishga olib kelyapti. Eng katta islohotlardan biri bu valyuta konvertatsiyasini erkin ochilishi, bu juda ham katta imkoniyat. Ya'ni korxonalar eksportdan tushgan valyuta tushumlarini o'z xohlagan yo'nalishda foydalanishi, xohlagan vaqtda so'mga yoki so'mdan dollarga konvertatsiya qilish bo'yicha olib borilgan islohotlar eng katta islohotlar deb bilamiz. İlk muloqotda davlatimiz rahbari tomonidan belgilangan vazifalar sohada tayyor mahsulotgacha bo'lgan zanjirning to'liq shakllanishiga sabab bo'ldi. Ayni paytda o'z to'qimachilik sanoat uyushmasi o'z safida 2000 ga yaqin korxonalarni birlashtirgan va o'tgan yil boshlangan katta harakat samarasi to'qimachilik va tikuv trikotaj sanoatida ham o'ziga xos o'sish dinamikasini ko'rsatmoqda. Masalan, 122 ta paxta to'qimachilik klasterlari tomonidan 3 milliard 700 million tonna paxta xomashyosi yetishtirilgan. To'qimachilik korxonalari tomonidan jami 1 milliard tonnadan ortiq paxta tolasi qayta ishlanib, 64.8 trillion so'm qiymatidagi sanoat mahsulotlari ishlab chiqarishga erishildi. Joriy yil yakuniga qadar 71 trillion so'mlik mahsulot ishlab chiqarish rejalashtirilgan. O'tgan yili prezidentimiz tashabbusi bilan tadbirkorlar bilan ochiq muloqotni o'zi biz tadbirkorlar uchun juda katta bir muhim ahamiyatga ega voqelik bo'ldi. Çünkü şu kunga kadar biz tadbirkorlarni eshitadigan yoki bo'lmasa bizani muammolarimizni, bizda bo'layotgan yuzayotgan turli xil to'siqlarni hal etish bo'yicha muammolarimiz mavjud edi. Prezidentimizni shu 7 soat davomida bo'lgan jarayonda eshitib o'tirdikki, biz o'zimizga yozib borgan shu masalalarimizni shu 7 soat ichida bizga hal qilib berdilar. Prezidentimiz bergan va'dalarini qanchalik bir amalga oshishi bo'yicha o'ylanib qoldik. Ya'ni shuncha prezidentimiz biz uchun shuncha imkoniyat sharoitlarni yaratyaptilar. Haqiqatan bu islohotlarni natijasi oradan 2 oy o'tmasdan o'z yechimini topa boshladi. Ya'ni mana bizni fabrikamizni oladigan bo'lsak, bizni fabrikamizda tayyor trikotaj mahsulotlarini ishlab chiqarish va ipkalava ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan va eksport bilan shug'ullanamiz. Paxta klasterlar tashkil etilgan edi. Shuni biz ham shug'ullanish uchun ariza bergan edik, lekin muammomiz hal bo'lmayotgan edi. Lekin shundan keyin o'tgan yili 21 yil noyabr oyida prezident ketma-ket 3-ta 4-ta farmonga imzo qo'ydilar. Ya'ni bu to'qimachilik korxonalarini paxta klasterlar tashkil qilish uchun maxsus komissiya tuzildi va shu komissiya orqali klasterlar tashkil qilish va ularning faoliyatini tartibga solish bo'yicha bir necha qarorlar chiqa boshladi. Bundan ko'rinib turibdiki, bizni qiynab kelayotgan
qaysi yo'l bilan, qay holatda biz klaster bo'lishimiz kerak degan savollarimizga javob topdik. Hozir bu jarayon ketyapti. Biz ham bu yil klaster bo'lish arafasida turibmiz. Ipkalava ishlab chiqaramiz, ipkalavadan tayyor mahsulotgacha bo'lgan jarayonni qamrab olish bizga osonlik bilan kechadi. Joriy yil o'stoqimachilik sanoat uyushmasi uchun chinakam muvaffaqiyat va xayrli tashabbuslar bilan boshlandi. Cotton Campaign xalqaro koalitsiyasi tomonidan 12 yil davom etgan o'zbek paxtasi va undan ishlab chiqarilgan tayyor mahsulotlarga e'lon qilingan boykot bekor qilindi. Ekspertlar fikriga ko'ra, boykot yechilishi 331 ta xalqaro brendning O'zbekistonga qiziqishi ortishiga sabab bo'lyapti. Biz yillik eksportyor korxonalardan hisoblanamiz. Mana shu boykotni olib tashlanish ham bizani eksport geografiyamizni kengayishiga olib kelmoqda. Ya'ni men misol uchun shu payt shu davrgacha sanoqli 5-6 ta davlat bilan ishlagan bo'lsam, hozirda bizga shunaqa takliflar kelyaptiki, yaqinda Zara korxonasi bor, Yevropaning Inditex korxonasi, shu korxonadan vakillar kelib ketdi. Ya'ni bu juda katta brend hisoblanadi. Bizning korxonaga ham kelib, aylanib ko'rib, ularda ishtiyoq tug'ildi O'zbekiston bilan ishlash. Ya'ni men nima demoqchimanki, eksport geografiyamiz, ya'ni boshqa dunyoning boshqa rivojlangan davlatlariga eksport qilish uchun bizga katta imkoniyat yaratildi. Asosan Rossiya, Belarusiya davlatlari bilan ishlar edik. Hozirgi paytda bizga Janubiy Amerikadan, keyin Amerikaning o'zidan, Amerika Qo'shma Shtatlaridan va Yevropaning Polsha, Germaniya va Italiya davlatlaridan hozir takliflar kelib tushgan. Hozir bu takliflarni o'rganib, yil oxiriga birinchi mahsulotlarimizni eksport qilamiz. Bundan tashqari, Yevroittifoq bozoriga kirish uchun 27 ta xalqaro konvensiyalar ratifikatsiya qilindi. Bu GSP plus preferensiyalar tizimi o'zbek to'qimachilik mahsulotlarining Yevroittifoq bozoriga bojsiz olib kirish imkonini berdi. O'tgan yilgi o'sha muloqotdan keyin bizda ko'p o'zgarish bo'ldi, ayniqsa bojxona tizimini oladigan bo'lsak, oldin bojxonada eksport qilish va import qilishda biz vaqt yutqizardik. Ya'ni bitta mashinani eksport qilish uchun bu sertifikatni olish yoki bo'lmasa ularni laboratoriyadan o'tkazishga 5-6 soatlik vaqtimiz ketardi. O'tgan yil muloqotdan keyin shunaqangi qarorlar chiqdiki, ya'ni bular hammasi raqamlashtirildi. Ya'ni hozir biz bitta mashinamizni eksport qilish uchun 15-20 daqiqa vaqtimiz ketadi va oddiy qulaylik bilan raqamlashtirilgan holatda biz chiqarib yuboramiz eksportimizni. Bundan tashqari soliq tizimida ham, soliq tizimida ham o'zingizlarning xabaringizlar bor, hamma narsa elektron tizimga o'tgan, eksport qilayotganimiz yoki bo'lmasam soliqlarni hisoblashda hammasi elektron tizim orqali amalga oshiriladi. Ya'ni bu bizga tadbirkorlar uchun qulaylik. Ya'ni borib soliq tizimiga bitta soliq xodimini olib, ular bilan hisobotlarni solishtirib o'tirmaymiz-da, ya'ni o'sha elektron orqali solishtirib, hammasi arzimagan vaqtda, qisqa vaqtda hal bo'ladi ishlarimiz. O'tgan yili O'zto'qimachilik sanoat uyushmasiga qarashli 1250 ta tarmoq korxonalar tomonidan dunyoning 70 ga yaqin davlatlariga jami 3 milliard 35 million dollarlik eksport amalga oshirilgan bo'lsa, joriy yil yakuniga qadar bu ko'rsatkichni 3,5 milliard dollarga yetkazish nazarda tutilgan. O'tgan yili prezidentimiz ochiq muloqotda tadbirkorlarga bank tomonidan beriladigan akkreditivlar, kreditlash, eksportni qo'llab-quvvatlash jamg'armasi tomonidan beriladigan kam foizli kreditlar, bular tadbirkorlik faoliyatidagi barcha tadbirkorlarga ish faoliyatida juda ham ko'p yordam berdi. Mana o'sha ochiq muloqotda bo'lib o'tgan suhbatlar davomidagi barcha muammolarning yechimi, davlat tomonidan bizga berilgan imkoniyatlardan ruhlangan holatda bizga motivatsiya bo'ldi. Men shaxsan o'zimga o'sha tekstil yo'nalishida yana bitta korxonani O'zbekistonning chekka hududidagi chekka bir qishlog'ida 250 ta o'rinli korxonani ishlab chiqarishni ochilishiga bir turtki bo'ldi. E'tiborlisi, prezidentimizning paxta hosildorligi va uni qayta ishlash hajmini oshirish masalalariga qaratgan e'tibori mamlakatimiz to'qimachilik sanoatiga investorlarni jalb qilishdagi tashabbuslari zamirida bugun Made in Uzbekistan brendi xalqaro miqyosda tilga olinmoqda. Dunyoning eng yirik ishlab chiqaruvchi korxonalari, eksportyor hamda bayerlari o'zbek to'qimachilik mahsulotlariga qiziqish bildiryapti. To'qimachilik sohasi eksporti juda ham
eksport rakamı juda ham katta. Mana yaqinda 2 oy oldin prezidentimiz to'qimachilikka oid video selektor o'tkazdilar. U yerda ham kelajakda eksport raqamimizni 9 milliardga chiqarish oldimizga bir vazifa qilib qo'ydilar. Bu vazifani bajarish uchun biz albatta harakat qilishimiz kerak. Bu yilga olib chiqadigan takliflarimiz ancha talagina. Eng asosiysi qo'shimcha qiymat solig'ini endisi eksportyor korxonalarga qisqa muddatda va'da qilingan o'sha bir hafta muddatda bizni hisobimizga qaytarib berish masalasini yanada ham tezroq hal bo'lishi uchun takliflarni kiritmoqchimiz. Made in Uzbekistan milliy brendimiz tez orada dunyoning har qanday manzilida eng sevimli brend bo'la oladi. Bu esa bugungi sa'y harakatlar ana shunday natijaga munosib.